Yanada 61 millionga o'tibdi. O'zi ikkinchisi da. Kam sotibdi 61 millionga. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, YouTube'imiz kuzatuvchilar. Xudo xohlasa bugun Andijon shahri Xonadonbek Cho'jomol bozoriga kelganmiz. Bittadan laykni bosib qo'ying. 18-avgust. Hatani seshanba kuni. Sigirlar narxlar bilan tanishib ketamiz sizlar bilan, xudo xohlasa. 55 million so'm narx aytilyapti, bolasi xunazi 18 ta sutga. Mana. Simental. Bola ham toza tushibdi mana gibridga. 18 litr sutga deyilyapti. Shahri Xonadonbekda. Nechinchi qorin? 2. Ikkinchi qoringa. Mana sizlarga. Telefon nomer bormi aka? Telefon nomer 97lik 836 11 15. 836 11 15 ga aloqaga chiqaverasizlar. Ishqibozlari bo'lsa. Sharixon Xoldonbekda turibdi molimiz. Orqa oldini ham ko'rsatib beramiz. Uchinchi qoringa 55 million so'm narx aytilyapti. Semental. Xonada nechinchi bolasi? Tug'ildi 15 kun bo'ldi, bolasi o'lib qoldi. Ha, tug'ildi. 15 kun bo'lib bolasi o'lib qolibdi mana. 55 million so'm kami bor. Ishqibozlari bo'lsa nomer beramiz, xudo xohlasa. Bunisi nechinchi qoringa? Ikkinchi qoringa. Bolasi? Novoz. Bolasi Novoz. Necha litr sut? 20 ta sutga beriladi. Mana. Telefon nomer? 50 50 855 855 00 07. 0007 aloqaga chiqaverasiz ishqibozlar bo'lsa. Mana bu 55 million so'm. Mana ona bola o'xtaganlarga simental toza tushgan gibriddan. 35 million so'm narx aytilyapti, bolasi buqa. Necha litr suti bor aka? Bir hafta bo'ldi, 8 8-9 ta sog'ib olinyapti ekan. Tuqqaniga bir hafta bo'libdi mana. Shahri Xoldonbekda. Nechinchi bolasi? Uchinchi bola. Uchinchi bolasi. Telefon nomeri bormi qiziqqanlar? Bor. Aytavering. 88 88lik 057 057 13 13. 13 13 ga aloqaga chiqaverasizlar ishqibozlar bo'lsa. Bolasi buqa. 8 ta 9 ta sog'ishyapti ekan, bir hafta bo'libdi tuqqaniga. Uchinchi qoringa ishqibozlar aloqaga chiqaverasizlar. 38 million so'm kami bor, bolasi buqa. Necha litr suti bor? 7 ta 8 ta berilaveradi. Nechinchi bolasi? Nechinchi bolasi? 5 bolasiga olishaveradi. Telefon nomeri bormi qiziqqanlarga? Hozir. Orqaroq o'tib olaylik. Mana sizlarga. Bolasi buqa necha litr suti bor? 7 litr sutga. 5 bolasi. Telefon nomer 90lik 842 97 87 aloqaga chiqaverasizlar ishqibozlari bo'lsa. Shahri Xoldonbek Cho'jamol bozorida turibdi. Bolamiz. Mana bolasi buqa 5 bolasi 7 litr sutga. 38 million so'm narx aytilyapti, bolasi buqa necha litr sutga? 8 litr sutga. Nechinchi qorin mana? 3 bolasi. Qiziqqanlar telefon nomeri bormi? Qiziqqanlar telefon nomeri berilmaydi mana. Sizlar ma'lumot. 3 bolasi 8 litr sutga. 38 million so'm kami bor.